Qadr bilan qadrdonlarim, yaxshimisizlar? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Men hozir akam tanib turgan bo'lsalaringiz kerak. Shu chiroqchidan sizdan yo bizdan yordam so'rab bizga murojaat qilgan. Chiroqchini doktorlari jigar siroz deb tashxis qo'ygan. Bir marta shu davolanib ham chiqib bizga murojaat bilan chiqqanida o'g'ilchasi dadam to'yla qilib bersin. Dadamga yordam beringlar deb yordam so'rab chiqqan edi. Dadam chiroqchisiz. Qo'limizdan kelgancha sizlar yordam berdilaringiz, ihson qildilaringiz. Endi hozir akani ko'rgan bugun yana kelganman. Aka yonimizda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, o'zingizmisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi bo'ldingizmi aka? Yaxshi, xudoga shukr. Opamiz Toshkentga operatsiyaga borib keldik. Operatsiyadan chiqdik yaxshigina. Qizil ungashtirmadan operatsiya qildi. Jigar siroz deb chiqardi. Jigar siroz deb jigarning 16% qirilgan ekan dedi. Men bu yoqqa ham ko'rdim jigarni 16.9% qurigan deb chiqardi. Ko'p ham tushunmayman, lekin mana shu yoqqa 16.9% qurigan deb anaqa beribdi-da. Men o'yladim, juda unchalik emas. Opam bilan, oilangiz bilan gaplashganimda juda jigar siroz emas ekan desa shunaqa xursand bo'lib ketibman. Lekin man bu yoqqa jigar siroz deb keyin analiz keyin chiqqan bo'lsa kerak-da. Analiz keyin chiqdi-da, uni biz bilmadik-da qarab. Uni qizil ungashtirma operatsiya qildi. Keyin analizni kutib turdik, analizni olsak doktor shitib aytdi 16% qilgan deb. Pastda 17%. Qo'llab-quvvatlab turamizlar. Yaxshi o'qitadi dedi. Inshaalloh yaxshi bo'lsin. Qarang akajon, hozir sizga virusologiyada nima dedi shunda, qancha dori kerak, nima qilish kerak deb yo aytib bergandi, nima dedi? Dorilar aytdi, uni ololmadik-da. Ololmadisa? Qimmat dedi. Qimmat ekan, ololmadik. Bir marta lechiniyasi necha pullar bo'lar ekan? Bir martalik lechiniyasi, bir kunlik lechiniyasi o'zi. Hozir dorini hisoblatganimizda, dori qog'ozimizni hisoblatganimizda 6,414,000 so'm dedi. Bir kunligimi? Bir oy, bir lechiniyada? Bir lechiniyasi dedi. Bir lechiniyadagi dori ukollar qancha? 6,414,000 dedi. 6,414,000 qadrdonlari, mana sizni duolaringiz, yordamlaringiz bilan shu aka hozir operatsiya bo'ldi, qizil ungachidan uyida, lekin jigar siroz chiqarib bergan 16% 9 da, lekin dori darmonlarini olishga mablag'im yo'q. Yana bir marta sizlarga murojaat qilib sizlardan yordam so'rayapti qadrdonlarim. Savob qilsang oxirigacha qidiydik qadrdonlar. Iltimos sizlarga shu akaga yana bir marta qo'llab-quvvatlab akadan yordamimizni ayamay, mana anaqani tagiga opisaniyaga qo'yib qo'yaman. Kartalarida o'zlarining kartasi, karta keyin Sber karta ham qo'yiladi. Sber kartaga tushgan pullarni ham o'tkazganman qadrdonlarim o'zimda Toshkentga paydi. Qo'llab-quvvatlab yana bir marta yordam berib turinglar qadrdonlarim. Eng hozir ichib mana qabulayotgan narsa akani oilasini ham mazasi bo'lmay qolibdi-da. Operatsiyadan qo'rqib oilamning mazasi bo'lmay qoldi.
Doktor apasını deyip ayıttı. Yolga çıkardık, yolda kaytar telefon kılıp. Umayla kaytınız var. Apresi kıldı, apresi kıldı. Ne Yaşşı, hıdağı şükür hazır apresi okuldum. Amoktan. Yani kollab kodlaşan sorup duramız. Şunaqa eng yomon narsa shu odamni vahima yeb bitiradi-da. Vahima operatsiyaga Toshkentga olib borgan, akani yangani bir o'zi borgan. Borgandan keyin bo'ldi, birdan operatsiya qilishimiz kerak. Debanshi tomog'ida operatsiya qilganu yangam bitta o'zi bo'lganda qo'rqib qolgan yangani mazasi yo'q hozir. Keyin bitta narsa aytish esimdan chiqdi qadrdonlar. Kimki shu oila uchun ehson qilgan bo'lsa, qo'llarini beminnat duoga ochib duo qilgan bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin, birlariga ming bersin. Keyin Turkiyadan bitta apamiz shu aka uchun aka uchun 100 dollar pul ehson tariqasida chiqargan edi. Achin bugun aka olish, bugun oldim bankdanu o'ziga yetkazay omonatni deb mana olib kelib berdim. Birlariga ming bersan akajon, duo qilib qo'yasiz endi. Ya, rahmat bütün Müslüman ahliga rahmat kollab kollab turibdi. Rahmat sizlerge rahmat. Bütün Müslüman ahliga rahmat. Birlariga ming bersin, qayerda bo'lmasin. Allah'ın Alloh panohida bo'lsin, Allohim. panahı da sırasın. Shunaqa maylagiz ko'p gapirmang, operatsiya bo'lgansiz-ku. Shunga qadrdonlarim, zoda yaqinlarim, iltimos sizlarga yana bir marta iltimos qilyapman. Shu aka uchun, oilasi, farzandlari uchun mana hozir yaxshi bo'lib keldi-ku, lekin dorilarini olib berishga ham bitta yordam qilsang qadrdonlarim. Qo'llab-quvvatlab turasizlar, mayli ehsonni katta kichigi bo'lmaydi. 5 ming so'm, 10 ming so'm bo'lsa ham ehsonda. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Hech bo'lmasa shu videolarimiz kengroq tarqalib, qiynalgan oilalarga, akaga ozgina yordam bo'lish uchun like bosib turinglar qadrdonlarim. Allohga omonatsizlar.